Boshingizni isibdi, ko'z tegmasin. Albatta, aka. Ну, odamlar joniga tegibmanda, kepkani tegaverib, aka. Ko'pchilik komment yozibdi, aka, 32 marta tegibsiz deb. Mana bunaqa tegasiz o'zi ham. Nimaga? Ani bu yoqdan emas yoki bundoq emas, ani. Bilmadim. Assalomu alaykum, akalar, salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Va nihoyat biz Biz. Mana qaranglar, mana mehmonlar olib kelyapmiz, boshqa qilyapmiz, sizlarga yoqmayapti masalan, ko'pincha mehmonlar. O'zinglar ham bir taklif beringlarchi, qani kimni Kimni olib chaqir- kelinglar, kimni chaqiraylik, kimni ani yumorlari yoqadi sizlarga. Xudo xohlasa, yana bir ikkita mehmonimiz bor, undan keyin уже bo'ldi, taqa taq stop. Kimni chaqirishni hozir bilmaymiz. Kimni ko'rgan bo'lardinglar? Yozinglar, o'sha bundoq kommentga qaraymizda, ko'proq yig'ilgan ismni chaqiramiz, xudo xohlasa. Qo'ldan kelgancha mana. Bo'lgan mehmonlarni emas, yengili, yangi mehmonlarni. Mana tanka borlar, mana. Tankaga yo'q deyisholmaydi. Man bo'lsam aytolmasdim, любой ni chaqiraman deb, harakat qilib ko'raman dedim. Tanka bor, nima g'am bor? Ana, o'zinglar yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bilmadik, jigarlar, biz hozir ro'za paytida yozyapmiz. O'shanga balki bu chiqqanda уже tugab bo'lgan bo'lar. O'shanga bir ikkita gaplar o'xshamay qolsa, bitta oldingi video bo'lishi mumkin bu. Albatta. Narsa ichib o'tiribmiz, agar ro'za bo'lsanglar. Ha, uzr. Kechiringlar. Biz 10 soat kechga hozir, o'shanga bemalolchilik. Bemalolchilik. Ha. Agar iftorlik bo'lsa, yegan ichgan bilan hisobga kelib olinglar. Ha. Va albatta, akalar, shu o'zgarmayapti. Urushib beraman ozgina endi, xabar bo'lmaysiz. Да, yaxshi bo'ladi. Obunachilar Urush soni kerak. o'sha bo'lib turibdi. Ya'ni ko'ryapsizlar-da, qayta qayta kelib ko'ryapsizlar shu videoni. Shu bitta tirs etib obunani bosib qo'ysanglar, kommentga bitta qilib yozib ketsanglar ham mayli. Bir nima yozib qo'ysanglar, chunki YouTube algoritmi shunaqaki, kommenti bo'lgan, layk bosilgan videolarni ko'proq rekomendatsiyaga o'tadi. Qanchalik ko'p bizada просмотр bo'lsa, obunachi ko'p bo'lsa, biz ham shunchalik ko'proq shu narsaga упор berishga harakat qilamiz. Zo'r zo'r tepadagi, yana ham tepadagi yulduzlarni chaqirishga harakat qilamiz, albatta. Qancha подписчиг im bor desa, 400 ming deyolmayapman, jigarlar. Bir yil bo'ladi yaqinda. Ey. Shu 400 ming bo'laylik. Yig'laymi? Yalinaymi mana shu yerda? Nima qilay yana, jigarlar, iltimos endi по-братски. Na, Joninglar sog' bo'lsin, bo'lmasam sekin biza boshladik. Ketdi. La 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 la. O El vai brigando, travou, Manchester 0 está valendo o jogo ainda. O El tá valendo, pisou, brigou. Manchester 0 esse jogo não para. Oy, bili. Sho'r. Nima, har safar shunaqa tushaveraman man. Har safar borib otel olib qo'yibsiz, shu narsa yeyishimni bilasiz har safar. Yana Eng anaqasi qizig'i, bu реальный bo'lgan. Подстава emas. Ha, pastdan. Реальный, ana uni kamerasi tushib ketgan ketdi, qo'lida. Ha, mana. Bili, to'g'ri. 1 million layk ham yig'ibdi. Qo'rqib ketgan bo'lsanglar o'zlari. Qo'ldan telefon chiqib ketadi. Ne qilib? Va manga o'xshab cho'chimaganlar bo'lsa, kommentga yozing. Ana cho'chgan joyini slow mo'da qo'yib qo'ydi. Nima? 你是何人？ Voy, mushukmi? 你是否在山上打败过一只猫？ Estetikaga, rang. Ha, O'sha kinolar, paytdagi vibe kinolar, beryapti. ovozlar, Voy. yozilishi. Ha, 你还活着？你没听说喵有 ovozlar 九 ham, 命吗？ muzika. Anavi esimga tushib ketdi. Пьяный masterlar bo'lardi. Ko'rganmisiz Jeki Chanlar? Xuddi shunaqa vibe edi. 接下来我又不客气了，又来这套，我也不会对你客气。 Qarang. Bili. Yo'q, ana kinoda olgan bo'lsa ham mayli edi. 哎，喵了个咪的！ Yo'q, qaysidir kinodan kesib olgan bo'lsa ham mayli edi. Yo'q, A, bu прям полностью созданный и. Ha, yo'q, man anaqani o'zgartirib qo'ygan deb odamni tanishtirib bersam. враг ka o'zgartirmagan, boshqa qilmagan. Faqat полностью o'shani qilgan. Qaranglar, u Gap yo'q. уже вообще нереальный darajada Gap yo'q, gap yo'q. rivojlanishi yomon. Lekin. Mana оперативка lar nima qilman. Shu sabab mana. Oy, Oyog'ini qisib qoldi. Shunaqa. Yopishib ham olib chiqdi aka. Просто yanda edit qilib o'ynagan boryapti. Da. Yigitlar. Muzika tushibdi-da. Da. Ha, azizlar. 2025-yildagi robotlarning ahvoli. Движениyalar qarang. Endi 2026ni qarang. Bir yil ichida qanaqa rivojlangan. Bu onasini emsin. Уже bo'ldi, уже. Всё. Salto, joyida turish, qilich bilan urishish. Wow. Qarang, qarang, qarang. Уже полностью muvozanat saqlab olyapti bemalol. Haqiqiymi bu? Ha! Реальный выставка. Mana buni qarang. Mana qarang. Ya onasi. Ha, bo'ldi. Quladi hamma yoq. И восстали машины из пепла ядерного огня. Mana buni qarang. Mana qarang, qarang. Ya onasini emsin. Блин, bir yilda shunchalik anaqa. Da. Yo. Miyasiga уже o'sha AI o'rnatilyapti, уже обучение qilyapti, o'rganyapti. Nima darajada rivojlanishi qarang. Juda oz vaqt qoldi menimcha, mana bular bo'lishiga уже. Da. I will be back. Причем mana bir robot chiqqan paytda Will Smith aytgan-ku o'sha yerda, simfoniya yarata oladimi? Робот превратит кусок холста в шедевр искусства. А негр на может мне тут не сидеть и рэп на не исполнять на. Слышь ты на тумба-юмба. Robot искусственный intellekt degan paytida. A bizada наоборот bo'lyapti. Birinchi simfoniyani yaratib bo'lib, hamma narsani qilib bo'lib, keyin robotlar уже paydo bo'lishi boshlayapti. Shunaqa darajada rivojlanib ketyapti. 2027 endi nima bo'ladi? Astag'firulloh. Gapi. O'qiyapsan. Onamni yig'ishtiryapman. Ha, yaxshi. O'yin просто skip bo'lib ketdi bora. Bunaqa Onamni yig'ishtiryapman deydi. Bunaqa ilojida tushib ham ketardi oynadan borib. Oynadan? Balandroq olganda sal. Ay, блин. Bu bo'lgan hammada manimcha, manda ham Streamer bo'lmayman o'ylaydi. Bechora. Блин, mana bu kameralar qo'yib deyapti, tilayapti. Yo, главныйsi anavi yuzni anaqa qiladi. Удобство farqi bor. Брат, yurasiz ertaga gemorroyingiz chiqib, belingiz og'rib. Keyin kompyuterni bunaqa qilasan. Anaqa yotgan bo'ladi, matrasda yotgan bo'ladi. Xitoy TikTokida 72 kilogramli veterogeneratorni ko'rib qoldik. Eng qizig'i, svet deyarli bepulga tushar ekan. Shu zahoti Pinduoduo programmasi orqali sotuvchi bilan bog'landik. Savol-javob qildik. O'zimizga kerakli vatni kelishib olib, buyurtma berdik. Oradan 20 kun o'tib tovarimiz qo'limizga yetib keldi. Ochib ko'rdik. Qanday buyurtma qilgan bo'lsak, aynan shunday yetib kelgan. Hozir tomimizga o'rnatib oldik. Yana bir ikkita kerakli detallarni qo'shsak, svet bizga umuman bepulga tushadi. Qanday ishlashi sizga qiziqmi? Kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Hammasini bosqichma-bosqich tushuntirib beramiz. Xitoy TikTokida So'zini eshiting. 72 kilogramli veterogeneratorni ko'rib Nima? Veterinar deydi. Veterinar. Блин. Bu mumkin bo'lmasa kerak bu. Mumkin-ku, lekin просто kommentda men o'qib chiqdim, anaqalarni yozishgan anaqalarni sal anavi minuslari bor deyishyapti, taklar ekan. Yaxshi ish qilishibdi, odamlarga foydasi tegadigan boshqa. Bu Veterogenerator. Veterogenerator ekan. Ha, shamolli generator. Veterogenerator. Bu yaxshi narsa ekan, agar mumkin bo'lsa, конечно. In the house. Assalomu alaykum. Men Malika Bozorova blog. Nimaga? Siz bilmaysiz a nima anaqaligini. Malika Bozorova вообще почти bormaganman. Bormagansiz. Juda kam borganman. Shunaqa. Ko'chada shunaqa anaqalar turadi. Ha, ko'chada turar lekin. Aka, telefonga emas, Telefon telefon sotilyapti. Yo'q, sotilmayapti. Man siz bilan нормальный gaplashyapman, нормальный gaplashavering. Nechi pul o'zi? Cho'ntagingiz telefonda bor. Bilmagan holda mana sotib olasizda telefonni borib. Man muammo kerak emas aka. Problema kerak emas, нормальный hammasi. Ana mana shu telefonni olib bora oling. Ramazondagi anaqasini ko'rsatib beryapti. O'zi o'shani ichidan kimdir qo'ygan shu narsani bora like bosib qo'ygan. Ja, unaqa emas. O'zi ham shu yerda. Ja, unaqa emas. Gangsterlar deydi. They drew white stripes on the ground, adding dark shadows on the sides, creating a new kind of pedestrian crossing. And from the perspective of an approaching car, it looks like real blocks floating above the ground. You see, this invention was created because no one stopped at crosswalks. So when a person approaches the drawing, make sure What? Mana mashinam shunaqa bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Man bir anaqa shunaqa innovatsiya, типа peshxodlarga to'xtaydigan desam, urib stripes on the ground, adding dark shadows on the sides, creating a new Uch to'rtta narsani bittada tiqib yubordi. Devori nimagadir. Yo'q, mana samolyot o'sha alohida tema. above the ground. You see, this invention was created because no one stopped at crosswalks. So when a person approaches the drawing, make sure Frantga nima? Astag'firulloh, astag'firulloh. Voy bilan. Bu odam ha deb turib. What the hell? This is Instagram, enjoy the video. Anavi bu multikdagi. Gerkules bu. Ha, Gerkules. Boy pufni o'chirib qo'yadi. Voy bilan. Zo'r multiklar biz o'shalar bor. Tinmay ko'rardim. Passa, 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 passa a visão do morro. Voy jinni. Kattaligini qarang. Plantão. Vai sentar, sentar pro gerente na contenção. Qatta bu? Basseyn. Zaparkda orqasidan kelyapti. Uy. Uy. Hadi. Voy, полный AImi yoki o'zgartira olyapti? Ne полный? Chiqmasa kerak bu. Bular o'rgatmoq kerak. Mana shunaqa bular, mana shunaqa zaparkdagilar mana shunaqa ish qiladi. Просто anavi orqa tagidan sal anaqa qalay bo'larkan bilmasdan. Yaxshi. Uy, uy deb qolsiz. Astag'firulloh. 26 Ultra надо iMessage keldi. Ya onasini emsan. Yo'q, e? Mana innovatsiya. Yo'q, e? Ustiga ana тонировка oyna yopishtiraverassiz, o'sha narsa endi kerak emas. Sizga ekraningiz hamma narsasi ko'rinib turadi, именно сообщение joyi qop-qorong'u bo'lib qolasiz, ko'ra olmaysiz. Voy. Qilgan ishini qarang. Bor narsami bu? Ha, mana keyingi anaqada shunaqa dahshat narsalarni chiqarishda S26 da tayyorlanibdi bular. Нормальный tayyorlanibdi lekin. Rosa tarqaldi bunaqa videolar. Yo'q. Men ko'rdim anaqa nimalar yangilar, bu narsalar yetmadi 26 da. Ko'rmagandir deb boshqa qilmagan. Hozir ko'ryapsiz, bu именно texnika tomondan, ya'ni programma tomondan уже yopiladi ekran. Ko'ra olmaydi anaqasini. Sindirib qo'ygan, lekin. Yo'q, ata yetib qo'yibdi. Agar rostdan shunaqa bo'lsa, не знаю, не знаю. Boshqa уровень ga o'tishdi. Agar rost bo'lsa, Assalomu alaykum. Bu o'tasanmi? Ha, nechi pul bo'lyapti? $500. Uncha pulmi? Talabing ham katta-ku. Birinchi entradan zo'r. Voy бля. Voy бля. Tipirchilab qo'yish qara. Да. Yaxshi. Where did you get those brownies? Back of the fridge. Back of the fridge, right. Okay, how many have you eaten? Most of it. Okay, right. Voy. Okay. Yo'q, o'ylagan narsammi? But those are hash, like a lot of hash. Those are my birthday hash brownies. No, I hadn't taken them. I hadn't I'm eaten them. taking some. You're taking them. I'm basically saying what you've eaten a whole box of hash brownies. What's going to happen? Fucking hell, Dad. Boshlandi. What are you doing? Shops. Where did you get those? Uni ham bang'lab tashlabdilar. Tug'ilgan kundagi anaqa deyapti. Bir nima desa shunga o'xshaydi. Na, bu anaqa aynib qolgan ekan, achib qolgan ekan Achib o'shani. qolgan keksni yeb tashlabdi. Да, shunga. Ya'ni tashqarida Mazasi qochib. ichi ketib qolib turdi. Aka, mana ro'za ham tugayapti, archani intimay qolib Yo'q, ha, kecha. Yo'q, u bo'ldi, uni anaqa qildi, u uyga ketadi. Kecha yechib anaqa qildik-ku. O'zi aytmoqchi edim, qachon olamiz aka deb. Olib, chiroyli qilib. Keyingi yili ham turavermadimi mana bu Yo'q, dekabrga? Hali 6 oy turadimi endi? 3 oy turgan 6 oy ham turadimi? Anavi bratmi suv chiqadi. Voy maraz. Yo'q, qanday bu? Tushunmayapman mana shu narsani, bobur. Ey, deb o'ylayapman. Tamam, mana. Qaytaryapti mana. Qaytarib chiqaryapti. Voy onasini esa. Ishdan ko'lab qo'ygan ichiga. Yuzni yuvdi-da endi bu hozir. Ke deyapti-da. Gap yo'q. Brat tuya yeganda. Tuyalar ham anaqasida yig'adi-yu. Voy gapi. Voy, чётко, чётко. Doim aytardim, aka, kamerachi ko'rmaslik biladi. Tibiklarga. Svetchilar bilan o'tirib. O'zi ham mashinada turibdi-da. Maxluq yana danni yo'lda 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi deb o'ylaysiz? Stage 3 bosilgan bu yo'lni olasa, tamoyil bu 0 dan 100 gacha 3 sekundda chiqadi. Ketdik mana. 1 2 3 3. Mo'za ham padarka emas, bilib qo'yasizlar. Maxluq yana danni yo'lda Sanash qachon boshlarganim 7 sekund kutdim. Harakat qilsangiz 2 sekunddan chiqadi. Aka, siz Tiko Matizni ham 100 ga chiqarasiz ekan, ishonamiz. Ishonavering deydi. Bir bilan ikkini orasida yarim soat o'tib ketdi-ku deydi. Bugun Monza 100 ga chiqmaguncha 3 soniya tugamaydi. Ya böyle kreativni qilibdi aka. Odam ko'radi deb o'tirib. Voy, блин, nima edi? Krokodil. Yo'g'ini ko'ring. Ave Maria, que é jacaré, menino. Voy! Voy, onasini emsin. Ye bu брат. Fear is optional deydi. Просто o'chirib qo'ysa bo'ladi. Qo'rquv 1900 nechinchi yil topilgan odamlar 1000 bunaqa deb. Aqui é o Pantanal do Mato Grosso. Timsohmi hammasi? Pantanal do Mato Grosso aí, gurizada. Ye, izdan o'tib ketyapti bori. Deydi. Ye, onasini emsin. Voy, jinnigani bu. Voy, mana qara. Voy. Tepada tanishi bor deydi. Prям eng tepa. Eng tepada. Tepada tankasi bor. U o'lib qolsa chekpointdan chiqadi. Ne iskan restoran olsa. Temptorga chiqib ketadi. Voy, блин, mana bu gif qara. Bosib ketyaptimi? Haqiqat bu. Bo'lgan. O'tib ketyapti. G'irch, g'irch. Ana bu qiz ham, eng qara o'tib ketyapti. No. Ah, yarkim. Voy, onasini emsin. Oh, брат, брат. Ay. Ay. Voy. O'g'il bolani tushini ko'rganini bor, Ronaldoga o'xshab tepadiganini ko'rgan, lekin buni lekin tasavvur qilib, voy, siqot, yax, voy, ko'zdan iskra chiq, ay, deydi yana. Urib qo'ygan, taxtas. Voy, блин. Unaqa qilmanglar. Chiqib ketdi manda bu. Voy. Throw a couple bands in this bitch, yeah. Originali. We ain't scared to throw no hands in this bitch. Ko'rganmidingiz? Throw a couple bands in this bitch, yeah. Bu случайно chiqqan, man ataylab shunaqa qilgan deb o'ylar ekanman. Yo'q, Anavi. ko'plar anavi o'tirgan anaqa ham hind bola ham kulayotgan paytda u ham shunaqa bo'lgan. Mana bu bori. Shu manimcha. Да. Mana. Voy. Voy. Man полный top qo'ydim aka. Voy. No. Bu jamchan emas. Hi, Louis. Buni ko'rganman. Hi, Lily. We going to Disneyland. Chloe. Yig'lab beradi opasi. Yes. Maktabdan qolib Disneylandga ketishayotgan bo'lgan. We're going again. Oh my God. Oh my God. Chloe, we're going Nima bo'lyapti? Tushunmagan. Voy, buni ko'rmagandim lekin. Ana ocean memeslar okeandagi. Probably like fucking Mana two Hind, cereals ha. click on it. Voy, блин. Probably like fucking PT scary. Let's click on it. Bu, блин, вообще qimtaqa gapirmayapti, lekin bor. Voy. Kasalmi deyman. Itmi bu? Yo'q, anaqa игрушка mi? Qanaqadir kasali bor shekilli. Yo'q, anaqaga o'xshayapti, игрушка bo'ladi. Ha, mana bu bola ushlab turganga o'xshaydi. Ha. Не знаю. Mana, ko'rdilarmi mana? Ana. Endi bilib yurasizlar mana. Ixa bilan bo'lsanglar, mendan originalni ko'rasizlar. Да. Ixa original. Birov ko'p ketamiz. Yo'qol ishingni qo'y. Nima dedi? Yo'qol ishingni qo'y. Yo'qolishini qara. Сразу pichoqqa tushdik. Shripton Townley ham o'ynashni boshladi bu videodan ko'rdik. O'zi boshim og'rib turibdi, kerakmidi shu? Man hech nima demayman, bitta bola chiquvdi-yu, mobilografmi, bir nima. Man o'sha narsani сразу esladim boshida. Ihalay mavzusiga qaytsak. Aka, man Lekin yomon qaytarmoqchi bo'ldi, lekin bechora kirib ketdi, lekin boru. Сразу esimga keldi. Mana shunaqalarni ko'rsam, сразу anaqa. Ha, mayli, Hazil, omadini hazil, bersin. hazil. Omadinglar bersin. Faqat o'zinglar yoshinglarga yarasha ish qilinglar. Do it. So you sing it like Nansi Ingonyama Bagiti Baba Ingonyama. Say it again. Yeah, what does it mean? It means, look, there's a lion. Oh my God. Mana shunaqa ekanmi? Vo. Mana shu muzikani ma'nosi, voy, qaranglar, sher. Vo xudo degan ekan. Yo xudoyim degan ekan. Oh my God. It's a Look, there's a lion. Oh my God. Lion. I can Ana qo'shig'i bor-da, mana shu. Ha? Ana Shu bu, anaqasida ham, Qirol multfilmida ham chiqqan shu. Oh, Talaba. Oh, mana sher. Yo xudo. Oh, sher, ey xudoyim, qaranglar. Oh, qaranglar, bu sher, yo xudoyim. Shunga ko'p narsani ham bilish shart emas-da. Bir xil narsani вообще kerak. Kerak emas, shu bilmaganimiz yaxshi o'zi. Автор перевод можно делать. Блин. Nima bo'ldi anavi proyekt? Voy. Запал. O'yin o'ynayapsizmi? Не, давайте, братан, boyagi bilaman, tushunaman, 6dan o'tdi soat, o'zizni vaqtingiz boshlandi. Lekin boyagi proyekt tugatib qo'yaylik, endi kechga qolib bo'lsa ham. Дальше Oxirgi raundda o'ynay, давай tugatib qo'yaylik, давай, давай, to'xtating, to'xtating. A few moments later. What? Aziz aka, men ertadan ishdan ketmoqchiman, shuni aytib qo'yay degan. O'yiniga qancha rejalar tuzasizda, zo'r o'xshaydi. Ofisni ham, meni ham rejalarim juda katta sizga. Va zoomerlar ishga olinganida. Da hozir yoshlar ancha anaqa Nozik qalb. Nozikroq и Nozik qalb egalari. Oldingi anaqa emas, uncha urush ham eshitgisi kelmaydi. Kaltak yeb yurardik. Aha, so'kib, xuddi o'zim ishlagandek. Ha. Kameraman double check deydi. Kamerachi rostdan nima qilyapti qarab qo'yyapti pastga. Buni sal pastroq qaradi, uncha ham o'xshamadida. Bundoq qilgan. Daddy chill. This is the end. Bilmadim, anaqa ichiga o'tirib olib suv olishga. Suv olishingiz kerak, mana ichiga o'tirib. Dush yoqib ketaman, paka podvalda suv tepagacha chiqquncha boshqa qilguncha ozgina vaqt o'tadi-da. Lekin borib, boshqa qilib, ishlarni qilib qaytib kelib turib, shunda tushsa bambuz deb o'zi. O'sha aka isib, issiq suv tugab, sovib boshlangan bo'ladi. Ey, anaqa, vada shunaqa hozir uyimda. Normalniy temperaturada yuyinib tursam, shop etib muzlatib beradi. Ha, deb qochasiz. Oshxonada nimadir qilishayotgan, ovqat qilishayotgan, mana cho'milib turgan joyda issiqqina normalniy anaqa qiladi. Rakovinadan oshxonada bitta olsa ketdi. Deb muzdek berib o'tib ketadi. Ay, desam yana suv turadi. Keyin yana bir pas berib qo'yadi. Shunaqa rostdan anaqa boshqa joyda otsa, bu tomon kelmay qoladi. Lekin men shukr qilardim, mana shu o'zimizni dushlarga, boshqa narsalarga. Afrikada ana Migingoga yetib bormasimizdan bitta bu shaharda dushga kirdim. Svet o'tda tushunishingiz uchun praktiki yo'q. Dushlar ana elektronniy tortib beradigan anaqadan, bakidan tortib beradigan. Suvni hidi, baloni hidigan kerak. Voh, astag'firulloh. Ana Migingoga borganimizda mayli spoiler bo'lib qoladi, bu yog'ini aytib qo'ya qoling. Hech qachon chiqmaydimi u? Mart. Shu chiqadimi? Xudo xohlasa. Когда бабушка вернулась с мероприятия. Voy, Jiza. Buvim mehmondorchilikdan kelganlarida desa, non bo'ladi, magiz, konfetlar bo'ladi, olma bo'ladi-da, mana shunaqada. U narsani olib xillasangiz, o'sha ovqatlarni orasida turgan bo'lsa, hidi urib qolgan bo'ladi. Ya'ni olmani ham xillab hozir mana bu narsalarni ko'rishyapti. Norin, boshqa somsalarni hidi, hasiplarni hidi, voy, mantilarni hidi. Realniy жизнь bor, realniy жизнь. Da. Mana xotin ketadi mehmondorchilikka, onasi yoki xolasi chaqirganda, boshqa qilganda. Bilaman, shu nimadirlar keladi ovqatda. Men bitta ovqat yeyman, uyga borsam, shu medavik, non, boshqa yo'q. Na qarayman-da, ikkita tuxum qovurib ber deydi. O'sha mazasi bilan o'sha yerdagi non bilan yeyman. Urf-odatda quruq ketmaydi, mana shu bor mix narsa, dasturxon hamma narsaga yetish kerak kimdirlarga. Hammada bo'ladi bu narsa. Готов? Держись, малыш, поехали! Voy, chiqib ketsa-chi qo'lidan. Yo, iyashikli. Ha, bo'ldi. Mana bundan ketdi o'shda ekan, kimdir tushib ketdi suvga. Mana nima? Nima uchib ketdi? Men ham tushunmadim bor-u. Yaxshi, buning ketdi. Voy, блин. Ладно. Осуждаю, максимально осуждаю. Осуждаю. Yoy, блин. Блин, kim? Na. Voy, maraz. Ya. No. No. Biz yo'q deymiz bunaqa narsalarga. No. Voy, vashi kompleksi yo'q ekan bor, brat. Malades ekan. Rahmat, malades. Narsa olib sepkizging keladi bor. Enasini yig'sa, qo'ltig'ida yuvib yuringlar, sepib yuringlar qo'ltiqqa. O'rtog'inglar gapirmayotgan bo'lishi mumkin. Burninglarga uryaptimi? Значит, не то. Yeah, look, weight on my shoulders, I bench that. Mind like a blade and I bend that. Came from the cold where the rent at. Now I make 'em freeze when I step. Voy maraz. Nima bo'lgan bunga? Ha, bo'lmasa kerak. Nima bunga o'xshagan rostdan. Edi. Ko'rinmayapti. Kim urdi deyapti. Qayerda bor bo'ldi? Qidirish vaqtlari. Yomon qilar ekan. Qanday o'xshatyapti bu? Bunaqa. Zo'r narsa ekan, a? Qilish kerak ekan. Anaqa qilyapti, anaqasi uryapti menimcha. Ha, eshikka. Uryapti menimcha. Hammaga qiziq, a? Kim nima bo'ldi? Qayerga uchib ketdi? Voy bilan. Zo'r topibdi lekin. Gap. Riski qarayapti. Ko'rayotgan. Bu bilan klient chiqdi deb. Bittasi olib ketishga ulgurmadik hali. Voy. Shunchalik qattiq baqiryapti buni. Anaqada bo'lsa kerak. Громкоговорительda bo'lsa kerak. Bale. Tranquila. Hozir shu uchun har kuni tuxum yeyapman. Kulishim ham o'zgarib ketdi. Tranquila. Tranquila. Tik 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 deb qo'yadi. U bratanimi? Voy. Odam uchur. Ko'rganiga. Da. Man brat zo'rdan u. Xalaqit bermaydi-da. Joylarini ko'rsatdi. Ah, mi amor. Mira tu papá. ¿Qué pasó, mi cielo? Opa. Ay, ah. Ah. Shu tomonni bekitib ¿Qué pasa? Me mordió. Oh. Oye, Mauricio, ya mordiste a tu papá. Мужик, topdi yo'lini, молодец. Молодец, молодец. Ah, mi amor. Mira tu papá. ¿Qué pasó, mi cielo? Mana qarang. Yozib qo'yyapmiz zametkaga. Yaxshi. Xotin ham lo'q deb o'ylayapsizmi desa kerak oxiri. У нас предусмотрены вот такие бра. Они также включаются и выключаются отдельно. На них даже был, оказывается, выключатель, который можно было подключить, но мы не стали, и он выключается вот так вот. А в коридоре у нас предусмотрены вот такие бра. Xona sovuq unchalik. Ko'rdim. Man keyin ko'ribman, man bunga e'tibor berib turuvdim birinchi. Voy. Dazmol. Tanisi jag'iga o'xshar ekan rosti bor. Tanisi memlar ko'rganmisiz? Men bir nima kiyim oldim desam, mani tovonim deydi Ko'rganmisiz? Yo'q. Yexey, uni примерно tushundim nimaligini. Nima? Pastilka anaqa, krossovkani ichiga qo'yadigan anaqa bor-ku. Voy! Shunaqa qo'yib qo'ygan. Qo'riq qo'ydi. Jigar, apaga keling, beradilar tank. Uchastkali xotin mana shu yerda to'xtaysiz deb anavi подсказка berib qo'yishgan. O'sha yerda qolib ketib qoldi, faqat nimagadir kameraga tushib qoldi borib bechora. Блин. Жестко, жестко. Лайк qarang, 1 million. Ko'rdikmi? Birovlar kaskadyor nima deydi? Kaskadyor. Kaskadyor. Ассалаумағалейкум, бауырым, мен сестренкаммен кездесіп жүрсің ғой сен. Сразу қараймын, ойнай айтамын, ойнай айтамын, прикол ғой. Брат, hali ham tushunganim yo'q lekin. Bu hozir keldi, akasi yo'q, kimnidir deb o'yladi. Кто падающий самолет заметил? Ассалаумағалейкум, бауырым, мен сестренкаммен кездесіп жүрсің ғой сен. Krisa ataylab bayt qilibdi boshqatdan ko'rishga. Сразу қараймын. Voy, блин. Ойнай айтамын, ойнай айтамын, прикол ғой. Voy. Здравствуйте. Пакет нужен? Ey deydi. Anaqasi zo'r shunda bor, nima deydi ana. Emotsiyani ko'rsatib berishi zo'r shu. Bolami qizmi faqat bilmayman. Пакет нужен? Yig'lashi qarang. Yo'q, men bilmayman, не просто. Qiz qiz aka. Qarayman buni. Да. Zo'r anaqa qilib bor. Qozog'iston ekan. Здравствуйте. Пакет нужен? Hazil albatta akalar. Da. Butun video davomida o'tirgan bo'lsam kechiringlar, buni vaqt ketyapti, shamollab. Har minut sayin tanka yomonlashyaptilar. Ano. Yaxshiki betimga tutanaman. Hazil, hazil, hazil. Ko'zlari yoshlanib ketdi. Mana. Xo'sh. Yuqori kayfiyatda mana do'stlar. Shu joyda sekin to'xtatamiz. Albatta sizlar bizni like bosib, obuna bo'lib, kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlasanglar, bizni ijodimiz albatta o'z yo'lini davom etadi. Va yanada yuqori cho'qqalarni zabt etadi akalar. Da. Xullas akalar, videoni oxirida aytib o'tishim kerak. Kim ko'rgan bo'lsa malades, kim ko'rmagan bo'lsa mana videoni oxirida aytaman, mana shu nima bu bilasizlarmi? Bu bizani Telegram yopiq kanal. Bizda bot. Botga o'tib, sizlar atigi 29 ming evaziga 7 ta YouTube'ga qanaqa edi o'zi? Xullas, 7 ta video chiqadi. Oldindan ko'radigan videolar ham va YouTube'ga chiqmaydigan videolar ham mana shu kanalda bo'ladi. Xullas, u yerda o'tib mazza qilib ko'rsanglar bo'ladi. Xullas, 29 ming so'm evaziga yopiq Telegram kanal. Joninglar sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek biz bo'ldik. Ko'rishguncha hammaga xayr.